Assalomu alaykum, sohbat beshi insonlar, aka uka, singillar, musofirda yurgan aka ukalar. Men Valib Ulug'bek, bir yildan beri suyak yemirish kasalligi bilan yotib qolganman. Murojaat bilan chiqyapman sohbat beshi insonlarga, musofirda yurgan aka ukalarga. Qo'llaringizdan kelguncha yordamlaringizni beringizlar. 1 aprelni o'tkazdim. Endi 2 aprelni o'tkazishimiz kerak. Ancha qiynalib qoldik. Iltimos sizlardan qo'llaringizdan kelguncha imkonlaringiz bo'lguncha yordam beringizlar. Bitta odam topgan ish narsa bo'lmayapti. Ancha qiynalib qoldik. Imkonimiz yo'q aprelni qilishga. Sizlardan iltimos so'rayman, yolvorib so'rayman. Qo'llaringizdan kelguncha yordam beringizlar. Imkonim bo'lmayapti. Qayta-qayta YouTube'ga chiqyapmiz. Ilojimiz bo'lmagandan keyin YouTube'ga chiqyapmiz. Oson emas YouTube'ga chiqishga kelgan bo'lsam, iltimos sizlardan yolvorib so'rayman, yordam beringizlar sizlardan. Sahob beshi insonlar, yurtdoshlar, musofirda yurgan akalar, aka-ukalar, qo'llaringizdan kelguncha yordam beringizlar sizlardan, iltimos so'rayman. Imkonim bo'lmayapti, operatsiya qildirishga. Yordam beringizlar sizlardan, iltimos. 3 oylik qizim bor, o'sha qizimni o'z oyoqlarim bilan oqshomlarga olib borib betalab yurishni, yordam beringizlar yurib ketishimga, oyoqqa turib ketishimga, o'z oyoqlarim bilan yurishimga yordam beringizlar sizlardan, iltimos so'rayman. Imkonimiz bo'lmagani uchun YouTube'ga chiqyapmiz. Kim nima desa desin, ilojim yo'q boshqa. YouTube'ga chiqishdan boshqa ilojim qolmadi. Mayli, qarindosh urug'larim gapirsa gapirsin, yaqinlarim gapirsa gapirsin, yordam bermaganim uchun boshqa ilojim yo'q. Sohat beshi insonlar, yurtdoshlar, musofirda yurgan aka ukalar, iltimos sizlardan yordam beringizlar. Qo'llaringizdan kelsa, imkoningiz bo'lsa yordam beringizlar. Iltimos sizlardan, iltimos qilib yolvorib so'rayman, imkonimiz yo'qda. Iltimos yordam beringizlar sizlardan. Tarqatingizlar, iltimos sizlardan. Telegram gruppalarga tarqatingizlar. Hech bo'lmasa bitta like bo'lsa ham bosib qo'yingizlar, sohat beshi insonga yetib borsin. Sizlardan iltimos so'rayman, yolvorib so'rayman sizlardan. Bizdan qaytmasa Xudodan qaytsin, Allohimdan qaytsin. Bolalaringizni baxtini, saodatini ko'ringizlar, ota-onangiz baxtiga sog'-salomat bo'lingizlar. Ilohim, hajj safarlariga borish nasib qilsin, ota-onalaringizni olib borish nasib qilsin. Ey Allohimdan qaytsin sizlardan iltimos so'rayman, yordam bering.